Farzandingizning so'lagi ko'p oqadimi? Unda ushbu videoni oxirigacha ko'ring. Chaqaloq tug'ilishi bilan birinchi 3 oyda ona qornidagi hayotini davom ettiradi. 3 oyligidan 7 oygacha uning so'lak bezlari aktiv rivojlanadi va o'zini funksional jihatdan yetuklikka erishadi. Ikkinchi tomondan boladagi funksional qobiliyati, harakatlar ko'payadi. Qornidan o'girilib orqaga, orqadan oldinga o'girish harakatlari ko'payadi. Bu orada u ko'p narsani olib og'ziga solishni boshlaydi. Tabiat qonuni shunday chiroyliki, bolani ko'p infeksiyalardan, bakteriyalardan himoya qilish uchun so'lak miqdorini yana ham ko'proq ishlab chiqarishga sabab bo'ladi. So'lak tarkibidagi lizotsim ko'plab bakteriyalarni nobud qilib, bolani kasallikdan himoya qiladi. Boz ustiga bo'rtib og'rib turgan, tish chiqayotgan milklarga og'riqsizlantiruvchi ta'sir ko'rsatadi. So'lakning bu tarzda ko'p ishlab chiqarishi 1 yoshlarga borib ancha kamayadi. Agar farzandingizda 1 yoshdan keyin ham juda ko'p miqdorda so'lak ishlab chiqarayotgan bo'lsa, unda mutaxassisga murojaat qiling, sababini aniqlang. Chaqaloqlarda esa butunlay xavfsiz.